turmushga chiqayotganingizga ota-onangiz kepay chaldi mi? 16 yaşımda pasport olup 17 yaşımda turmushga chiqdim. 2003 yıl to'yim bo'ldi, 2008 ajrashdim. Nimaga yig'layotganingiz menga sabrni qisqagina qilib ayting. Oğlum ayrılmaguncha ayrılmayman deb yashadim. Turmuş qurdim, ishonardim o'sha insonga. Urardi. Ham sizning uyingizda yashardi, ham urardi. Urardi. Mart erkak. Mart erkakning ishi shuda aslida. Ko'zlari chuqur-chuqur joylashgan, qoshlari qalin odamlar ham rosa bajaxil bo'ladi-da. Urgansiz. Unda hali endi to'y bo'lib anaqa bo'lgan paytlar bo'lgan. Mana. Muhabbatdan. Voy jonim mana, o'zim o'rgilaysanlar. Ko'rdingizmi, hatto 7 yoshli o'g'lingizga she'r o'rgatmagansiz. Sani deb shunaqa bo'yaptimi, bilmadim dedilar. Keyin ketdilar. Hamma yig'ilib ketdi. Nima uchun xotiningizdan ko'nglingiz qoldi ekan? To'g'risini aytsam, ayolim yomon ayol emas edi. Mart uncha-muncha erkak qilmaydigan ishni qiladi. Mart bir so'zlar ayol. Ajrashganingiz bosh sababi singlim. Satqay ko'z yoshlaringiz ketsin. Sovchi kelmagan umuman, hech kim meni so'rab kelmagandi. Sizni borligingizdan xabar bormidi ular? Yo'q, hech kim bilan umuman erkak kishiga umuman ahamiyat bermasdim. O'ylamasdan tepib qo'ygandi erga. Shu. Qo'shilmay ilojim yo'q. Muhabbat degan ism mehnatga ajro bo'lar ekan-da. Hozir bildingiz. Dangasa erkaklar bor-u, o'shalarning otini muhabbat qo'yish kerak. Lekin qizni ko'ngli bilan hisoblashmaydi. Qashqadaryoda bor mana shu holat. Bola 14 yosh. Qattala u kishi. Oyisi bilan. Adasi nima qilibdi endi? Kim aytadi, bir kam dunyo degani shu, bu dunyoda o'zi deydi, baxtli inson bormikan? Umrim ozgina qoldimi, bilmayman. Yo'q, 14-daman-ku. Qachon bolali bo'laman, qachon katta bo'ladi? Yor-yor dasturida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat bilan Zo'r TV telekanali binosiga kelishingizni so'raymiz. Ha, aytgancha, har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum. Oila tabiatning shoh asari deyishadi. Demak, bugungi kunda ham xuddi mana shunday chiroyli oilalar qurib barchaga ibrat bo'la olayotgan azizlar, bormisiz, omonmisiz? Barchangizning xonadoningizga tinchlik, sog'lik va muhimi xotirjamlik va halovat tilab, Yor-yo dasturi yana sizning xizmatingizdamiz azizlar. Assalomu alaykum mehribonlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudoyo xudovanda har doim xursandchilikda bo'lishingizni istab qolamiz. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Yor-yor ko'rsatuvdan umidvor bo'lgandi og'aynilar. Va albatta, noumid bo'lmang, ko'rsatuvlarimizni ko'rib, dasturlarimizdan o'zingizga juda katta motivatsiya olyapsiz degan bir katta umidlar bilan biz ham bugungi dasturimizni boshlaymiz azizlar va albatta hamkorlarimizni eslatish bilan. Demak, har galgidek Beleza tekstil mahsulotlari va Volidam liboslar do'koni, shuningdek bugungi ko'rinish imij uchun esa Beleza go'zallik markazini stilisti Umida xonim Muhammadxo'jayevaga chuqur minnatdorchilik bildiramiz va kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz azizlar. Bahrom Insapov 1978 yil 44 yoshda Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanidan hozirgi kunda qo'riqlash xizmatida faoliyat yuritadi. 6 oy avval oilaviy kelishmovchiliklar sabab ayoli bilan ajrashgan. Bir nafar o'g'il farzandi bor. U sobiq ayoli bilan birga yashaydi. Ishtirokchimiz ham hamma kabi tinch oilasi bo'lishini, baxtli yashashni, shirin hayot kechirishni niyat qilib, bugun yor-yor ko'rsatuvga kelgan. Bo'lajak ayoli oqko'ngil, mehribon inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Xo'p, Bahromjon, Toshkent viloyatini qayerdan keldingiz? Toshkent viloyati Quyichirchiq tumani. Quyichirchiqdan keldingiz. Nima kayfiyatingiz past bo'lib? Yo, ozgina anaqa bordi. Hayajon. Hayajon bormi? Ha, o'zingiz yaxshi. Hayajon bo'layapti-da. Hayajon bo'lmasin. Bo'lmasin. Kap-katta odamda hayajon bo'ladi. Birinchi marta tushunda unaqa. Ya, albatta. To'g'ri. Mana men degan odamlar ham har doim hayajonlanishadi, Bahromjon. Lekin Xudo xohlasa ilohim bu hayajonni oxiri muhabbat bilan tugasin, oilangiz ilohim qurilsin. Xudo xohlasa. Juda katta motivatsiya bilan boshlaylik, Xudo xohlasa. Xo'sh. Endi Omina opa, qani marhamat, nima uchun ajrashibdilar? Shu hayronman, 44 yoshda ekan, siz necha yoshda uylandingiz? 28 da uylangan. Farzand bormi? Ha, o'g'lim bor, bitta o'g'lim bor. Bitta o'g'lingiz bor. Necha yil yashadingiz turmush o'rtog'ingiz bilan? 8 yil yashaganman. 8 yil mu? Ancha yashabsizlar, bolam. Nimaga ajradingiz? Endi nima desam ekan, oysa aralashgan to'g'ri. 8 yillik ichida aralashuvdimi yo oxirgi yil aralashdi? Oxirgi yil qaynotam o'tgandan keyin shunaqa bo'ldi. Lekin Bahromjon, men uzr so'rayman.
ko'nglingizga og'ir botmasin. Ko'zingizni joylashishiga qaraganda ko'zlari chuqur-chuqur joylashgan, qoshlari qalin odamlar rosa jahl bo'ladi-da. Endi jahl hammadan bo'ladi. Ha, qo'ysangiz sizda yaxshi. O'rganmisiz xotiningizni? Oilada bo'lgan, oilada bo'lgan. Yangi uylangan paytimda oilada 2 marta bo'lgan shunaqa. Urgansiz. Unda hali endi to'y bo'lib anaqa bo'lgan paytlar bo'lgan. Aynen. Keyin tushunib, oilali bo'lib, o'zi qiyinchiliklardan o'tib, bolali bo'lib yashab ketganmiz aka. U bola necha yosh bo'ldi hozir? Bola 14 yosh. Qattalar u kishi. Oyisi bilan. Adasi nima qilyapti endi? Adasi o'zi yashayapti bir o'zi. Boladan xabar oladimi? Ha, xabar olib turadi. Ko'rib turadimi? Ha. Kimga o'xshaydi o'g'lingiz? Adani taniydimi? Yuz tuzilishimi onasiga o'xshaydi. Tog'alariga, onasiga o'xshaydi. O'zimga ham o'xshaydi deng. Endi borini aytasiz, so'rashda aytdim-da endi. Yana to'xtalayotgan savollarga javob bering. Aliment ta'minot oladimi onasi? Uni qo'liga beraman. Qo'liga beraman. Qo'liga maktabga boraman. Qo'ldan bersa qush to'ymaydi-yu. Yo, endi nima desam ekan, biz boshida shunaqa kelishganmizda. Yo, sizni bitta bola bilan ajrashib ketganingiz uchun masalan oylik olasizmi? Xo'sh. Qancha olasiz? Men Ahramda ishlayman, 3,5 million olaman. Xo'p. Opa, agar aliment to'laganda 3,5 dan qancha to'lardi? 25%. Bitta bolaga. Bitta bolaga 25% ham 1 millionga yaqin. 1 millionga yaqinroq. Yo, u tomondan anaqa muammo yo'q. Misol uchun bozor uchar deydimi, kiyim-kechak, maktabga kamchiligi yo'q. Yo, er-xotin kelishgan ekan, alimentga bermang, yordam bering deb. Ortiqcha qog'ozbozlik qilmasdan, sutma-sut anaqa qilmasdan hammasini kelishib, tinchgina. Do'stlarcha ajrashdinglar. Endichi, hozir ham xabar olib turibsiz baribir. Endichi Bahromjon, shunaqa deydi-yu xotin. Bir kun bo'lmasa bir kun bolasiga bir tiyin pul bermaydi, aliment olmayman deydigan gap chiqasadi. Shuning uchun siz kvitansiya qilib qo'yib kassada bolangizni nomiga bitta счёт ochib, har oyda mayli 500 mingmi, 1 million atrofida berishingiz kerak o'zi. Talab qilsa 500 mingmi, bilmayman, qancha qo'yingizdan chiqazib, ko'proq pul tushganda 1 millionmi, 2 millionmi tashlasangiz, bolangiz uylanadigan paytida uni mablag'i bo'ladi. Mana otasidan bergan pul deydi. Hozir To'xtamurodjon to'g'ri aytdi, qo'lingizdan berganingizga hech kim ishonmaydi-yam. U opa aytganda, agar vaqti kelib aynib qolib, o'sha ayolingiz bari yashamaysizmi mana? Hech narsa emassiz-da uning uchun. Bir tin ham bermagan bu ariza yozsa, sizga hisoblab, bolani yoshidan boshlab oxirigacha hisoblasa yana bir 20 yil ishlab berishingiz kerak edi. Tomonlarni bilaman. Xo'p, Bahromjon. Biz endi sharqda ko'pincha shu erkak kishilarga faqat oilani boquvchi sifatida qaraymiz-da. Erkaklarimiz bu hazrati erkaklarimizni ko'ngli juda nozikda. Ularni ko'nglini topish aslida qiyin emas. Va misoli bir yosh boladay bo'ladi erkak kishining ko'nglida. Sal narsadan ko'ngli qoladi, sal narsadan xotiniga nisbatan butun umr davomida muhabbat uyg'onadi, mangu muhabbat. Nima deb o'ylaysiz? Nima uchun xotiningizdan ko'nglingiz qoldi ekan? Bu saboq bo'lsin oila ostonasidagi qizlarimizga. Shu xatoingizni takrorlamasin. Endi Muhabbat opa, bu har bitta savollaringizga ikki og'iz so'z bilan javob berish qiyin-da. Bu hayotda, bu turmush. Buni hozir xotinim ovqat shirin qilmasa, shuning uchun ko'nglim qoldirsam, kulgili bo'lardi. Yo bo'lmasam, baqiraverardim, yana kulgili bo'lardi. Ikki og'iz so'z. Siz shuni oltin o'rtalikni topib, bitta gap bilan javob bering. To'g'risini aytsam, ayolim yomon ayol emas edi. Yashang. Hozir ham shuni aytaman. Yashang. Mart uncha-muncha erkak qilmaydigan ishni qiladi. Mart bir so'zli ayol, bir so'zli ayol, so'zini ustidan turadi. Hozir ham shunday mart ayol. Endi shunday bo'ldiki, shu mana shu uchinchi shaxs aralashuvi bo'ldi. Endi hammani ham ota-onasi bor, jigari bor. Bu yoqda tanladi. Mayli dedim, men qarshiligim yo'q dedim. Tushunarli. Qaynanasi qo'ymabdi-da buni. Do'stlar, aralashdik. Orada hech qanaqa urchansa mumkin emas. Men bitta narsani o'ylayotganimki, Muhabbatxon opa, qaynana qo'ymasa-chi? O'sha 20 necha yoshda o'yladim? 28. 28, 30 gacha qo'ymasdi. Qo'ymaydigan qaynana. Yo, buni qaynanasi, buni onasi emas. Buni onasi emas. O'sha qaynanasini aytaman. Qaynana qo'ymaydigan bo'lsa-chi, shu 1-2 yil ichida qo'ymaydi. 8 yil yashab. Bolali bo'lib, bola katta bo'lganda unaqa aralasha olmay qoladi qaynana ham. Xo'p, demak kitob yopildi. Yopilishga yopildi-yu, masalan endi bugun kelibsiz, hozir bitta ham qizlar, juvonlar chiqsa,
deb tiyamtasi ma'qul bo'lib qolsa, qayerda yashaysiz ki, umuman? Meni o'zimni uy joyim bor, uchastka, yangi uy joyim bor. Ko'cha chiqdimanda. Ko'cha degani Chinoz tomonmi? Qo'sha rayonda o'rtada daryo bor-da bitta. Ha. Qo'shni. O'ng tomonimiz Chinoz. Chap tomonimiz Oqqo'rg'on, o'rtada Qo'ychirchiq joylashgan. Ha, uy joyi bor ekan. Uy joyim bor, hamma narsa bor. Chiroyli yigit bor, bir o'zim turaman, ishim bor, hamma narsa bor. Ma'qul. Necha yildan beri endi siz yolg'iz yashaysiz? 9 yil bo'ldi, muhabbat. 9 yil juda qiyin. Endi ishga borib kelaverdim, yosh bilinmadi-da. Axranda ishman vishkada o'tiraman, uyqusirab kelaman, uyga tashiman, yana turaman, soqol tortib yuguraman ishga, shaharga, Toshkentga, bitirib tur yarimda ketaman ishga, kech kelaman. Shundan vaqt o'tib ketdi. 60-70 km yuraman shaharga kelib ishlab ketish uchun, vishkada o'tirib ketish uchun 8 soatlab. O'tib ketdi-da. Oson emas. Oson emas. Demak, bitta hali ifodli ayol uchrasa hayotini kechirishga sharoiti bor. Endi xudo xohlasa bugundan boshlab sizning hayotingizda juda chiroyli dunyolar kirib kelsin. Yugurib shu 50-60 kilometr yo'lni bosib kelganingizda kilometrmi endi bu? 70dan kam emas. 70 chunki yuznidan Toshkentga kelib ketdi. Yuznidan avtovokzalgacha Qo'chirchiqqacha 63 chiqadi. Yuznidan. Ha, shuncha kilometr bosib eshikdan kirganingizda mazali taomlarni pishirib, uydan yaxshi hidlar kelib, voy keldingizmi begim deb kutib oladigan iymonli, insofli bir ayol uchrasangiz, Bahromjon. Biz esa xuddi mana shunday yaxshi niyat bilan kellikka nomzodlarimiz chaqiramiz. Marhamat keling. Muhabbat Hoshimova 1986 yil 36 yoshda Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanidan hozirgi kunda uy bekasi. Ishtirokchimizning so'zlariga ko'ra, ro'zg'or ishlarida biroz tajribasi yetishmaganligi sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. 2 nafar o'g'il farzandi bor. Bo'lajak turmush o'rtog'i ayolini bir umr tushunib, hurmat qilib ardoqlaydigan yaxshi inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Va alaykum salom. Charchamasdan ishlayapsiz. Qashqadaryoni qayerdan keldingiz? G'uzor tumanidan. G'uzordan. G'uzorda muhabbat bor ekan. Bor ekan, to'xta bir daqiqa. Bor, bor muhabbat, muhabbat. Muhabbat har yerda bor. Faqat uni topguvchi qalblar bo'lsa bo'lgani. Va muhabbat qidirib kelganlarga muhabbat uchrasin. Aytganingiz kelsin. Xo'sh. Muhabbatxon, Qashqadaryoni G'uzordansiz. Necha yoshingizda turmush qurgandingiz? 28 yoshimda. 28 yoshda turmushga chiqdingiz. Kimga? Xoliqov Ravshan ismli yigitga. Xoliqov Ravshan degan yigitga. Farzandingiz o'shalardan. Necha yoshda bu? Bu endi 7-ga kiradi. 2015 yil. Aha. 23 iyulga tug'ilgan. Sal hovli qilib qo'ygan ekansiz-ku, hovli qilib dedingizmi, hovli qilib dedingizmi? Hovli qilib. Faqat yerdan o'tmagansizlar. Ha, o'tmaganman. Ayo, qayer qilgan ekan? Mana bolangiz o'zingizning nomingizda. Yo'q. Xo'jayinim familiyalarini bergan. Bola ikkitami? Ikkita. Bittasi bu o'g'il, unisi ikkalasi ham o'g'ilmi? Shunday. Ikkita bola bilan ajrab o'tiribsizmi? Bu qaynonam birinchi anaqa qilganlarda, Zakistan o'zib o'tkazaman deb olib ketganlar. Borsangiz uyda boshqa xotini bor. Yo'q, bu tug'ilgandan keyin mazam qochib nima bo'lgani uchun sut kelish qiyin bo'lgan. O'shanga otasiniki tursin, chillasini o'sha yerga chiqarsin deb jo'natib yuborganlar. Chillamiz chiqib, yana qaytib borganmiz. To'ymagan, yig'lagan yana dadamlarga borganmiz. Shu bilan o'g'illarni uylantirib qo'ygan boshqasi yana zakisli qilib endi men zakissiz olganlar. Uchir qilib, nima qilib olganlar. Qonuniy xotin u bo'ldi endi, ikkinchi xotin. Ha, shunday. Keyin u xotini janjal qilib ketib qolgandan keyin bizanki kelib yashadi. Ota-onangiz bormi? Borlar. Siz zakssiz turmushga chiqayotganingizga ota-onangiz chapay chaldimi? Yo'q, onamga aytdim men yig'lab, lekin onam qaynang o'zi olib berganlar dedi-da. Qaynang o'zi zaks qog'oz olib berikan deb o'sha kuni. Qattan olib beradi. Olib berib. To'y kuni ana qildilar-da. Nima dedi? Yig'lab bormayman dedim ham. Qaynam ko'ndirib bo'lgan ekan dadamlar. Endi nima deydi onangiz? Kechir meni qizim deyaptilar. Qana qilib dadangizni ko'ndiradi qaynanangiz? Ne yaqin o'rtoqmidi ular? Yo'q. Endi nimadir deganimcha kerakda o'zi olib beraman deb. Yo'q, mayli, u o'rtada xotin olibdi, qonuniy xotini bor ekan. Yana qaytib borib, yana tug'dingizmi bola? Yo, bizanki kelib yashadi. U xotini ketib qolgan, aqa bormayman u hovliga deb onasini oldi deb borib yashamay bizankiga kelib yashab, ikkinchi farzandim tug'ildi. Unda ham bola bormi?
İşte. Zorda maza iken de, ahma gelsinize tayyor iken ki öyle gel. Hoş, muhabbet. Kocanım da anakı vardı da, o zaman yakışıydı ki. Kaynanam anakı geldi. Ya toktap durun. Katta işe şaşırmayın. Cim günü oturup, kulüp, indi kapırganız bile bize hama kapı yaşamayız. Çünkü bizim kaynanamız. Biz kaçan kaynanalar, tinç bulamız. Oğlumuzga karab, agar kelin, hamma işini uddasdan çıkıp, ham erini, ham kaynananı, ham rozg'orini eplasa, yaşavor deymiz. A siz o'tirib olib, na bola to'yibdi, jak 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 yig'lab yotibdi. Na rozg'orda halovat, hamma yoq botib ketyapti. Na bitta ovqatingizni qilib bilmasangiz. Katta rozg'or edi-da, endi dunyo ichi tug'ilishiga qiynalganman. Ana shu. Demak, katta rozg'orda katta kelin kerak ekan. Katta rozg'or, katta rozg'orda katta qalb kerak, katta harakat kerak. O'sha katta harakatni 30% ham bera olmagansiz. Tan olib aytaylik-da. To'g'risi. Kichkinalik qilgan bu qiz. Kichkina bo'shliq qilganman shuna o'zim. Lekin 28 yoshda turmushga chiqqansiz. Esingizdan chiqazmang. Shunday-da, bo'shliq qilganman baribir. Hozir ham bo'shsiz. Hozir ham bo'sh. Xafa bo'lmang. Ishlarini chop-chop-chop qilmagansiz. Ikki xatman deb o'tiravergansiz. Yo'q, ishlardan qochmardim. Katta ro'zg'or edi. Endi katta ro'zg'or bo'lsa ham bilib degansiz deb olam. Shunday. Şu katta rozg'ori bilgansiz, o'shatda ish qilishi bilgansiz, borib hamma ish boshingizga tushishini bilib borgansiz. Qonqonlik bilan ichotga turardim, qonim kamayib ketgan bo'lgan. Nimaga ota-onangiz shunga qaramagan? O'shaning uchun berishdi o'zi. Xo'p, keling bo'lmasam biz qani o'g'ilchangiz bilan tanishaylik. Ismingiz nima o'g'lim? Asliddin. Sher bilasizmi? Onangiz bilan birga keldingizmi? Qayerga kelganingizni bilasizmi? Qayerda o'tiribsiz? Yer-yerga. Voy, jonim meni. Yor-yori siz ham bilasizmi? 7 yoshli bolacha. Mana bu insonning oti nima? Do'xtir Murod buvam. Do'xtir Murod buvam. To'g'ri gapir. Yashang. Bulacha. Onam buvam. Ha, yashang. Bulacha bula. Muhabbat topdi. Voy, jonim meni. O'zim o'rgilasan. Mani bilarkansan-u. Xo'p, Asliddinjon. Maktabga boshqa tayyorgarlik ko'ryapsizmi? Qanday she'r ayting menga? She'r bilmaydi. Ko'rdingizmi, hatto 7 yoshli o'g'lingizga she'r o'rgatmagansiz. Nima qiladi? Chiqmasin esidan. Bizani 3 yoshli navaralar, avaralarimiz bilan. Asliddinjon. Hozir bo'lmasam chiqib turasiz. Endi biz oyingiz bilan shunda gaplashib olamiz, keyin yana chiqadi, xo'p? Ukasiga qarar ekan. O'zim o'rgilay sizdan. Eriz boshqa xotin oldimi yana? U ikkinchisini ham tashadimi? Yo, o'sha bilan yarashib oldimi? Ha, yarashdi. Keyingiga, kelgan yashayapti, hozir 3 ta balasi. O'sha xotin bilan yashayaptimi? Ha, bo'pti, 2 marta uylandi-da, siz birinchi, u 3 marta, men ikkinchi bo'lib tushganman. Qaynanam deydi, dadam bilan gaplashdi deydi, rozi bo'ldi deydi. Ha, bu undan oldin ham uylangan ekan deb bilib turib tekkan ekan. Ko'rib, anaqa oldilar. Omin opa, to'g'ri aytdi. Boshqa qizlarni tavsiya qiluvdim, tikish qilib narsa topshirardim-da. Eshitdik. Qadrli ota-onalar, ayni damda bizning dasturimizni tomosha qilayotgan bo'lsangiz, sizdan iltimos. Daftaringizni bir chekkasiga yozib qo'ying. Bugun sizni qizingizni qon bosimi qanaqa? Yoki kam qon kasalligi uchragan bo'lsa, turmushga chiqqunga qadar buni hammasini davolatishga ulgurishingiz kerak bo'ladi. Aks holda qizingizda na uyquda halovat, na umrida halovat, na u tushgan xonadonda halovat bo'ladi. Na u erni suhbatiga yaraydi, na qaynona qaynotaning xizmatiga yaraydi. Mana shunday holatlar bo'lmasligi uchun bugundan boshlab harakat qiling. Bir oy qolganda emas. Bir oy qolganda qizni hamma yog'i ko'karib, ukollar olib yurib, ta'zim qilayotganda bu ham chiroyli ko'rinmaydi. Biz sizga aql o'rgatib, uni qiling, buni qiling deyishdan yiroqmiz. Faqat ayrimlar uchun. Mana shu muhabbatxona hayoti ibrat bo'lsin uchun bu gaplarni aytayapmiz. O'zi kamqon bo'lgan, na ona qaramagan bunga, kechirasiz, onangiz qaramagan. O'zingiz ham o'lay agar mana shu turishingizni o'zida yuragim siqilib ketyapti mana. Choy damlab kelgin desam, hozir 1 soatda o'zi damlab olib kelmasa, otim bosh qo'yaman. Ishlarni qilaman, hamma ishlarni, ro'zg'or ishlarini qilaman. Lekin sekin-sekin. Yo'q, bir ishlasam qattiq ishlayman. Erkaklarni. Qattiq ishlaysizmi? O'zim o'rgilaysizdan. Erkaklarni ishini ham qilaman. Uy qurdim, xudoga shukr. Uy ham qurdingizmi? Ha, devor qildi, daraja qildi. Kim yordam berdi? Kim yordam berdi? Otam. Nima ish qilyapsiz endi, muhabbat? Kamqonlik bo'yicha pensiya olaman. Pensiya olasiz? Shunga. Ishlamaysizmi hech qayerda? Davolanib turaman, o'shanga. Har zamon. Hozir yaxshi.
uyuyacağız hazır uz yüzük ha? Ha uyuyacağız bak. Bacan bir tez kattı. Şuttan bir. Hacı onam getirip dili. Şuttan mı onayız? Onayız mı? Bacan getirip dili ki. Uz üçte balam bile yaşayayım ben de. Adaş. Üçte bala? Üçelemiz yaşayayım. Ha üçelemiz yaşayayım. İkte balam yaşayayım. Üçte bu kaldım da. Çocuk. Muhabbet kan. Adaş. Bitti iltimas. Ne bak yığletkeniz mi hesabını? Kısa gına kılıp ettik. Sizin dilinizden artık koymadık mı singlim? Endi odatdan men hayotga juda ham ko'p qiynaldim. Men o'sha insonni o'lim ayirmaguncha ayrilmayman deb yashadim. Turmush quruvdim, ishonuvdim o'sha insonga. Ikkinchisiningizni bilarmidingiz? Ha, bilardim. Opamni aytdim, yo'q deb o'zimga uylanadilar. Shu davolatish problema bo'ldi ularning katta ro'zg'origa. Davolatmadi burnim qonagan uchun jo'natib yuborishdi ota-onamga. Burni tez qonaydimi? O'sha payt qonadi, hozir qonamaydi. Hozir qonamaydi. Hozir yaxshi bo'lib ketdingiz. Hozir yaxshi, xudoga shukr. Chiqib charchayman ishlarda. Lekin ba'zi erkaklar ham qilmaydi, men qiladigan ishlarni. Og'ir ishlarni qilaman. Og'ir ishlarni qilasiz. G'ishlar ham qiramiz, loyiq ishlar. Qancha? Voy yashang. Muhabbat jon. Erkaklar ishni qilaman. Uy sotdi o'ziga. Bu yig'layotganingiz qo'lingizdan uchirib yuborgan baxtingizmi yoki farzandlaringiz otasi qolgan zo'rlik shuning uchun? Ha. Hech narsa emas. Bolalardan xabar olmaydimi? Yo'q, hozir. Men ikkinchi farzandim tug'ilgandan keyin aytdim, mayli, iqim yashang, biqim yashang. Men hech narsa demayman dedim. Lekin ko'nmadi, keyin ikkinchisiga alimentga berib yubordik. To'g'risida, bo'lmasa bermadim. Ba'zida ovqat tutsangiz, ikkita bolangizga o'zingizga tutsangiz, ovqatingiz kelmasdan yig'laysizmi? Ko'pincha buni quchoqlab ancha yil qiynalib yashaganman bitta bola bilan. Ko'p azob ko'rdim, qiyinchilikni ham ko'rdim. Yolg'iz yotgan kunlarim ham bo'lgan. To'g'ri onam aytdir, onamga yig'ladim. Ona, men bormayman zakkisiz dedim. Tur dedi, keyin dading aytibdi, dadingga aytibdi, va'da beribdi, o'tkazarkan dedi. Qashqadaryoda mana shu holat haligacha bor. Tur dadang aytdi, bo'ldi. Lekin qizni ko'ngli bilan hisoblashmaydi. Qashqadaryoda bor mana shu holat. Yo'q, bitta Qashqadaryo emas, ko'p joyda bor. Yo'q, Omina opa, aynan Qashqadaryoda, Surxondaryoda mana shu ota aytdimi bo'ldi degan gap bor, To'xtamurod aka. Men yaqinlarim ko'psini bilaman-da. Shu qizini ota aytdimi bo'ldi-da, tegadi. Uni ishi yo'q, uni oilasi qanaqa jo'rasiga va'da berdimi, bo'ldi, ketadi qiz. Onam ham soddalik qildi, ishonib qaynonam gapiga na qildilar. Ha. Ruzg'or ishlaganman, yarab ham ketayotganman, uyli ham qilayotganman, bo'larkan ham qilayotganman, lekin balalarim ota mehriga zor. Shunday adashgan. Endi hozir o'zingizni uyingiz joyingiz bor, albatta. Shukr bor. Remont bitdi, yo'q, remont bo'ladi remont. Bitta o'zingiz qancha qish quygansiz o'sha paytda? Qiygan. Qiygan, qiygan. Qancha qish quyasizlarmi yoki kichik? Qiygan mana, mingta qishni tikkan, qirganman mana. O'limim bo'ynimga olib ishlaganman shular uchun, ikkalasi uchun. U loyg'ishni bilsalaringiz katta bo'lar. Ha, ha. Bir kunda nechta g'ish quygansiz? O'limim bo'yniga. Qiyganman. U g'ish quydirgan uchun o'limingizni bo'yniga olganmisiz? Yo'q, hamma og'ir ishni qilish uchun. Yo'q, men nechta g'ish quygansiz? Esimda yo'q-da endi. O'sha paytda esimda yo'q. Ayo, 20 tami, 1 kunda 30 tami. Mingta deyapti. Yo, mingtani bolalarga quydirganmiz. Mingta men quya olaman. Ha? Ana, endi keling, mana shu qizni bir muhabbat qilan, adashim. Muhabbat ismli qizlarga doim hayot shunaqa ko'p og'ir sinovlardan keyin baxt berar ekanmi bilmadim, lekin biz ancha chidamlimiz, ha, muhabbat. Muhabbat degan so'm mehnatga ajro bo'lar ekan-da. Hozir bildingiz. Endi dangasa erkaklar bor-u, o'shalarning otini muhabbat qo'yish kerak. To'xtamurod aka. Nima derkansizdir? Mana shu. Bitta mehnatkashim mana yonimizda o'tiribdi. Dangasa erkakni muhabbat chaqirsa kelmaydi, ishlamasam bo'ladi ekan. Har galgidek azizlar qaynab turgan sho'rvaga muzday suvni tashladik, qo'ydik. Lekin bu falsafaning tagida boshqa gap bor. Xo'sh, Muhabbatjon, boshqa yig'lamaymiz, xo'pmi? So'z berasizmi? Muhabbatlar har doim ham ko'z yoshini ko'rsatavermaydi. Muhabbat menga qarang. Anemiya, kamqonlik kasalligini davolash uchun nima qilish kerak ekan? Yeydigan taomlarga qarash kerak. Qilish mumkin emas. Ana. Men qilish mumkin emas. Azizlar, mingta dori ichiring. Yish ichishni zo'r qilib qo'ying. Agar qiz siqilsa, albatta u kamqon bo'ladi. Boshqa siqilmaysiz. To'xta endi bitta taklif qilaylik. Birinchi bolangizga ham alimentga bering. Ikkalasiga ham beradimi? Berdingiz, beradimi? Ha, yaxshi. Ya muhabbatlar haqqini qo'ymaydi, Omina, bilmadiyapsiz. Beretta tekstil mahsulotlaridan sizga ajoyib sovg'amiz.
Endi bir yil davomida ikkita o'g'lingizga ham o'zingizga ham sotib olmaysiz, xo'pmi? Muhabbatjon, faqat sargina yurakni endi bunday urib qo'yamiz, xo'pmi? Xo'pmi, Salim? Hozir o'zimni yoshligim esimga tushib ketyapti-da sizni ko'rib. Lekin muhabbat, meni siz o'ylaganda emas dunyo, singlim. Tushuntira oldimmi? Ah, shunday. Tushundingiz-a? Chunki biz hayotni muhabbatlar o'zimizni muhabbatli qalblarimiz bilan tushunamiz. Shunday. Atrofingizda shog'onlar bor. Haqiqatan. Yirtqichlar bor. Har bitta qadamingizdan kir qidiradigan insonlar bor, qizim. Shuning uchun ham muhabbatlar hamesha oyoqqa turishni, yiqilganda qaytadan etagini qoqib, yana yo'lda davom etishni eplashimiz kerak. Hasadgo'ylar bor deb qo'ying yana. Ha. Eng asosiysi. Iloji boricha shu kuchli bo'lishga harakat qilaman. Kimdir gapirsa yana undan da yuksak qadam tashlashga harakat qilaman. Menga so'z bering, boshqa yig'lamaysiz. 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 Iloji boricha. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Bolalaringizga bosh bo'ling, Xudoya. Asal qizim meni, sog' bo'ling. Yor-yor dasturida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat bilan Zo'r TV telekanali binosiga kelishingizni so'raymiz. Ha, aytgancha, har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Dasturimiz davom etadi azizlar. Biz esa keyingi kenlikka nomzodimiz chaqiramiz. Marhamat, keling. Aziza Ishboyeva 1986 yil 36 yoshda Surxondaryo viloyati Denov tumanidan. Oiladagi o'zaro janjallar sabab turmush o'rtog'i bilan ajrashgan. Bir nafar farzandi bor. Hozirgi kunda go'zallik salonida faoliyat yuritadi. Ba'zi insonlarni hurmat qilib bosh eksang, hurmatsizlik qilib boshingga chiqadi degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i sabr-toqatli, mard inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz Azizaxon? Surxondaryo viloyatidan? Denovdan. Denovdan keldingiz. Azizaxon, eng asosiysi go'zallik salonida ishlar ekan. Buni oldiga bir kunda kamida bir 15 ta 10 ta ayol keladi va dardini doston qiladi. Va bu jim turibman ham sizga o'xshaganman deyishdan o'zini tiyadida. Ana boshlandi. Boshlandi turmush va hayot. Kim aytadi, bir kam dunyo degani shu. Bu dunyoda o'zi deydi, baxtli inson bormikan? Ssenariysini bir boshda aytib bersam, hozir Aziza gapirmasligim mumkin. Azizajon, yig'lamaymiz. Ajrashganingiz bosh sabab, singlim. Sadqai ko'z yoshlaringiz ketsin. Turmushim bo'lmadi, shu onam ichki yo'q oldi. Ha. Ichki yo'q bo'ldimi? Ha, erim kambag'al edi. Otasi o'gay edi, onasi ham o'gay edi, onasi yoshligida o'lib ketgandi. 16 yaşımda pasport olib, 17 yaşımda turmushga chiqdim. 2003 yil to'yim bo'ldi, 2008 ajrashdim. Bola bormi? Bor, farzandim bor, o'g'lim bor. Eshitdi. Bitta. Nimaga ajrashdingiz? Bo'lmadi de turmushim. Bo'lmadi. Ha. To'xtamadi ham savollar. Yoshi nechida o'g'lingizda? 14. O'g'lim 14 yoshda. Akotdagi deb qopdi. Ha. Boshqa turmush qilmadingiz? Yo'q. Qolmadim. Bu er mana otasi yo'q ekan, yetim ekan, ichki yo'q bo'pti, bir amallab oilada saqlab qola olmadingizmi? Ey, ana qildim, urindim, qancha nima qildim, bo'lmadi. Bo'lmadi. Ne icharmidi? Icharmidi. Urardi. Urardi. Ham sizni uyingizda yashardi, ham urardi. Urardi. Uyi yo'q, joyi yo'q. Bularni aybidi, qo'rqoq erga tiyadi-da. Ha. U erlar ko'chada ilon uramaydi, kalta yeydi. Shuning uchun faqat xotiniga kuchi yetadi. Yo'q, men shunday mard erkaklarni bilaman, omaypa. Xotinini keladi aytadiki, agar deydi, men hozir seni ursam deydi, juda shunaqa olib boradigan darajaga olib borib qo'ysa ham. Men seni ursam deydi, hozir deydi. Sen deydi, bir narsa bo'lishing mumkin, deb devorni uradi, necha kunlab mana shu doka ro'mollarni bog'lab yurganman o'zim. Nima bo'ldi desam, undoq qiladi. Ha, uralmasdan, a desam, ha, Muhabbatxon bildingiz-a deydi. Mart erkak. Mart erkakning ishi shuda aslida. Yo'q, bu ham ishki yo'q bo'pti, ham kambag'al ekan, ham buni qaramog'ida ekan-da, ham urar ekan. Qanaqa erkak u? Endi opa, odamga hozir shu qizga tarvuz olib kel desangiz, boradi-da, tarvuzni bunday-bunday qilib ko'radi. Qo'liga olib bunday qilib ko'radi. Ha. Ayerni ham ko'rib, tezib bo'lmaydimi? Kim taklif qilgandi? Onamning o'rtog'i. Ya ne zor ta olsun ha? Endi mayli, hayotda kim adashmagan, kim xato qilmagan deydi-yu, Og'abek Sobirov. Zaksdan o'tuvmi deydi? O'tuvdim, zaksdan ajralib ketganman. Yashimim 14 yil bo'ldi.
Faqat bitta narsaga to'g'risini javob bering. Otasiga nisbatan bolani nafrat bilan o'stirmayapsizmi? Yo'q. Otasini ko'radimi? Otasini ko'radi, lekin ana qilmaydi, qabul qilmaydi-da. Nafrat bilan o'stiryapsizmi yo'qmi, to'g'risini ayting. Yo'q. Nima deyapsiz? Otang shunday bo'lgan, endi qo'yaver deyapman. Uni gapirmayman. Yo, otang yaxshi inson edi, lekin biz yashamadik, urushib qoldik. Sen ham o'rtoqlaringdan urushasan, yarashib ketasan, biz yarashamadik desangiz bo'ldi. Katta bo'lganda o'z tushunib oladi. Bilasizmi? Omina opa mana necha yillik pedagogda bu gaplarni oldingiz-a? Endi To'xtamurod akamdan eshiting. To'xtamurod aka, agarda bola har doim erkak kishi haqida yomon gaplarni eshitib o'ssa, u oilaga nisbatan qanaqa inson bo'ladi? Bu bola yoshi katta bo'lgandan keyin o'sha otani qabul qilmaydi o'ziga. O'ziga qabul qila olmaydi, lekin otasi yaxshi gapirsa ham. Chunki onadan eshitgan, buvidan eshitgan, undan eshitgan, bundan eshitgan, qanaqadir ichki g'azab bilan yashaydi. Alamzada bola bo'lib ketadi, alamzada. Bilasizmi, o'zingiz qiynalasiz, xotini qiynaladi, jamiyat qiynaladi. Uni qarashlari toza bo'lmaydi. Mana shu ajrashayotganlar hammasini men yozib boryapman. Ota-onasi kim va nimaga ajrashgan? Ishonasizmi? Eng ko'pi ajrashgan oilalarni farzandlari yarador. Azizlar, qalbi yarador, qanotlari singan, hayotga bo'lgan qarashlari singan. Shuning uchun ham bugun ikkita oila qurgan yoshlar ota-onalikni eplolmadingizmi? Oxirigacha olib borishga sizda sabr toqatingiz yetmadimi? Marhamat qilib endi hech bo'lmasa yarador qilgan farzandingizni qalbini yaralamang. Qo'lingizdan kelmadi-ku oilani saqlab qolish. Keyin yana bitta narsa, ona yomonlamasa, biz urushib qoldik, yarasha olmadik desangiz, bola voyaga yetib, yetgan sari ko'radi, u yaxshi ota kelmadi. Yaxshi ota xabar olmadi. Sizga nisbatan muhabbati shunaqangi buyuk bo'ladiki, meni otam ham shu, onam ham shu deb o'zi voz kechadi o'sha otadan. Ana bu inson hech qachon onani yoki boshqani yomon ko'rmaydi. Agarda siz yomonlasangiz, ham oilada nafrat uyg'onadi-da. Birovlarga nafrat uyg'onadi, sizga nisbatan ham. Sizga nisbatan nafrat uyg'onadi. Siz yaxshilasangiz aytadiki, "Voy onam, meni baxtli bo'lsin deb yomon otamni ham yaxshiladi" dedi. Eshitdingiz? O'zi hukm chiqazadi. Bola o'zi hukm chiqasin. Siz chiqazmang. Otang yomon edi dedi bir xilla. Otang o'lib ketsin dedi. Senga qaramaydi dedi. U otadan voz kechmaydi. Men bu yerda qoladi. Qari bilgani pari bilmaydi. Azizajon, sizda qolsin shu narsa. Aziza, Toshkentda yashaysiz siz? Ha, Toshkentda yashayman. Faqat Surxondaryoda tug'ilgansiz-a, Dinoda? Toshkent qayerda yashaysiz? Toshkent Chilonzorda yashaysizmi? Chilonzor Uchtepa tumanida. Chilonzor Uchtepada yashaysiz. Uyingiz bormi? Yo'q, ana xola. Mana shu yerda Zhukovskiy banksan oldida turaman-da. Yo'q, kvartirada yashaysizmi? Yo'q, o'zimizning uy, oilamiz bor. Ha, yaxshi. O'zining uyi. Xo'sh, Aziza. Oydakkina qarang, sochlaringizni, o'zingizni va kiygan kiyimlaringiz hammasi juda ham risoladagidek, hozirgi zamonaviy, aytadi-yu, hamma orzu havas qiladigan ayolsiz. Endi yig'lamaymiz, ko'z yoshlaringizni arting iltimos. Bo'lmasa motivatsiya bermayman, aytib qo'ya, jahlim chiqsa. Siz ko'z yosh to'king, arzisin o'sha erkak. Siz ko'z yosh to'king, yuragingizni yem qiling. O'sha inson arzisi. Demak, yaxshi ko'rgan ekansiz-da? Yo'q, endi boshida noqilganman, keyin ko'nglim sovib ketdi-da, nima qilasiz? Nima qilasiz? Endi u birovniki ko'z singlim. Uylanib ketdi. Boshqa yig'lamang. Siz kasal bo'lasiz. Farzandingiz yomon kuydim-da, yig'ladim. Nima foyda? Bolam yetim bo'lgan. Uylanib ketgan. Bolam yetim bo'lganiga. Bolangiz yetim bo'lganiga? Shunday qilib. Onasi bilan yashagan bola yetim bo'lmaydi. Siz bilan yashayapti-ku, xudoga shukr. Endi bari endi. Endi menga qarang. Siz ishlamaganingizda, yaxshi pul topmaganingizda, qiynalganingizda bolangiz ezilardi. Hozir bola to'q, xudoga shukr kiyingan, hamma narsasi bor. O'zim boqaman, o'zim yedirib, ichirib, kiydirib boqaman. Bo'ldi. To'xtab turing. Bu bekordan bekor yig'lamadi. Yo'q, o'g'lingiz biror marta yuzingizga soldimi? Yo'q, yo'q, unaqa demadi. Demaydimi? Yo'q, unaqa demaydi. Ona faqat siqilmang, davlingiz chiqib ketadi. Ha, yaxshi. Ana yaxshi. Ikkalinglar birga yashaysizlarmi yo'q? Uydagilarim bilan onamlar bilan yashayman. Hammasi Toshkentda, a? Hammasi Toshkentda ko'kalar. Demak, u uyda hozir onangizlar ham turadilar, o'zingiz ham turasiz, kelin yo'qmi? Kelinlar alohida chiqib ketgan. Alohida. Ular ham Toshkentdami hammasi? Toshkentda. Ha, yaxshi. Siqilmang, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hali hayotingiz oldinda. Endi o'zingiz bu yerga hayot qursangiz, shaxsiy hayotingiz qanday erkaydi? O'zingiz orzu qilasiz. Menga uyim joyim deydigan, qadrimga yetadigan shunaqa erkakni xohlayman. Bolangizga? Bolamga. Otalik. Otalik.
Yaxşı. Bo'lmasam, bileti tekstil mahsulotlardan a, Umirapa. Mana bo'ladi. Sovg'amizni beramiz Azizaxonga. Yig'lamang. Men sizga bir emas, ikkita kitob beraman. Bering. Ayollarning katta xatosi. Bilasizmi bu nima? Biz o'zimizni qadrimizni bilmaymiz. Ha. Polvonga bormaymiz. Xo'p, va ona mehri. Siz haqiqiy mehrli onasiz. Biz sizga mana shu ikkita kitob taqdim etamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Haqiqatan ham siz ham biz bilan birgalikda birini ko'rib fikr qilyapsiz, ikkinchisini ko'rib esa shukr qilyapsiz. Biz esa keyingi kenlikka nomzodimiz chaqiramiz. Marhamat, keling. Mehrijon Rahimjonova 1988-yil 34 yoshda Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidan. Hozirda vaqtinchalik ishsiz. Inson uchun e'tibor va mehr eng yoqimli sovg'a degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Mehrijon bo'lajak turmush o'rtog'i sadoqatli Samarqand viloyati Registondan bo'lishini orzu qiladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Toshkent viloyatini qayerdan keldingiz? Bo'stonliq tumani Yangiqo'rg'on qishlog'idan. Bo'stonliq tumani Yangiqo'rg'ondan, ha? Ha. Nima qilib ajrashdingiz endi? Men ajrashmaganman. Ha. Erim ham yo'q, bolam ham yo'q. Turmushga chiqmaganmisiz? Yo'q. Ha. Dadamni bir kun mazasi bo'lmay qopti, deb ro'za tutayotgan paytimda keyin hammani chaqiribdilar, nevaralarni, qizlarni, o'g'illarni. Adam ham chaqiribdi. Adam yig'lab, sen uyda o'tirib tur, uylar yig'ishtirib tur. Dodingni mazasi bo'lmay qoldi, Hasanboy dodingni. Adamdan ayrilishni xohlamayman. Sani deb shunaqa bo'yaptimi, bilmadim dedilar. Keyin ketdilar. Hamma yig'ilib ketdi. Keyin adam keldi de, dodingni mazasi bo'lmay qopti, sen borsang tuzalar ekan dedilar. Yo'q, men bormayman dedim. Keyin borsam dodam hamman to'plab olgan. Ha, nima bo'ldi? Nima bo'ldi desa, tomog'im og'riyapti dedilar. Shunaqa yuragi siqilib, xaladingdan muzdekina qattiq suvlar ichibdilar de, nafaqat. Mehrijon, to'xtang. Siz turmushga chiqishingizga bu dodam qariligi uchun sabab. O'shanga olib kelmoqchimidingiz? O'shanga erga tegmoqchiman. Ana u sovchi tezroq borsin, 5-avgustgacha dodamni tug'ilgan kunigacha bo'lsin, to'yi bo'lsin. Demak, siz boboni vasiyati bilan keldingiz. Yaxshi. Azizlar, demak, anidamda ekraningizda Mehrijon Rahimjonovani ko'ryapsiz. 34 yoshdalar, Toshkent viloyatini Bo'stonliq tumanidan kelganlar, turmushga chiqmaganlar, uy bekasi. Shu paytga qadar turmushga chiqmaganlarning sababi esa sovchi kelmagan, umuman hech kim meni so'rab kelmagandi. Sizni hech kim so'rab kelmagan. Qishloqda yashaganligim uchun to'lqa uyda yuraverardim, hech kimga ahamiyat bermagan. Qishloqdagilar bilamidi borligingizdan, xabari bormi qishloqdagilar? Qishloqdagilar hammasi mashqga jo'natdi-ku. Sizni borligingizdan xabari bormidi ular? Yo'q, hech kim bilan, umuman erkak kishiga umuman ahamiyat bermasdim. Yaxshi, ahamiyat bermang. Bilardi. Qishloqdagilar bilgan, gapotgan, gap bor. Deganmi? Bor desa sovchilikka keladi-da bolalariga unga. Ahamiyat bermaganman. Kelmoqchi bo'lgan ham u paytda ahamiyat beringanmanga. Ahamiyatingizga qaramaydi sovchi. Lekin ayni damda bizni dasturimizni tomosha qilayotganlar ahamiyat beringlar. Mehrijon Rahimjonova Toshkent viloyatidan kelgan. Bizda tekstil mahsulotlari marhamat sizga taqdim etamiz. Singiljonim shunaqa yaxshi qiz ekan, ota bobosini duosini olib yor-yor dasturiga kelgan ekan, lekin bitta ham sovchi hayotida kelmagan ekan. Bugundan boshlab sovchilar yog'ilsin. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Sog' bo'ling. Sabr. Dodam xafa bo'lmasin. Ha, ya, albatta. Lekin avgustgacha to'yini qilgin. Lekin 5-avgustgacha to'ymi? Bo'ladi. Kecha sovchi borib, non sindirib, hamma ana qo'shnilar chaqirib, qo'shnilarim ham tinch bermayapti-da menga. Ha. To'yimdan keyin oq ko'ylak kiyib, men ham orzuim, umrim ozgina qoldimi, bilmayman. Yo'q. 34 da bo'lsangiz. Qachon bolali bo'laman? Qachon ketdi bo'ladi? Yaxshi, men bugun o'ylab qolibsiz shu yerda. Telegram orqali keldim. Siz aynan kelgan deganingizdan keyin rahmat kattakon. Ha, yaxshi, Telegram botimiz orqali. Mehrijon, sog' bo'ling. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Mana bu bileti tekstilini ichidachi dodangizga ham bo'ladigan paypoqlar bor, xo'pmi? Dodam bilan buvimga olib borib beraman. Bittasini ham olmayman. Sog' bo'ling. Yaxshi qoling. Ayni mana shu yerda endi To'xtamurod Azizovni hal qiladigan lahzalari. Marhamat To'xtamurod aka. Endi sal qolishga sal qoldi, to'g'ri. Qizimiz dodasining gapidan chiqmaydigan qiz ekan. Turmushga chiqmagan qiz ekan, hali biz bilmaymiz, ajrashgan deb aybimizni gapirib yuboribmiz, qarang. To'g'ri. Omadini bersin, baxtini bersin. Yaxshi qiz ekan, shu nima deymiz boshqa? Biz
Bahramjon'da nima gap ekan? Bahramjon hozir endi mana uchta qizlarimizni ko'rdi. Qaysi biri ma'qul bo'ldi, endi o'ziga havola. Esli hushli, chiroyli, bitta gulday oilani tebratadigan qizlar. To'g'ri. Bilmadim, shu Azida degan qiz bilan gaplashib ko'raylikchi. Demak, Aziza Ishboyeva 36 yoshli, ayni damda Toshkentda yashaydigan, lekin Surxondaryoda tug'ilgan qizimiz. Azizaxon ketib qolmadilarmi? Azizlar, dasturimiz davom etadi. Aziza, mamnuniyat bilan hamkorlarimizni yana bir marotaba eslatib o'tamiz. Har galgidek Berita tekstil mahsulotlariga va albatta Validam liboslar do'koniga. Shuningdek, bugungi ko'rinish uchun esa Beliza salon stilisti Umidaxon Muhammadjonovga chuqur minnatdorchilik bildiramiz va xulosa. Omina opa, marhamat, ungacha kelishadi. Endi Bahromjonga kelsak, men bu Azizaxonga ozgina ko'yni bo'lib turibdi, qani gaplashib ko'rishsin-chi. Endi men muhabbatga men achindim, o'ylamasdan tepib qo'ygandi erga. Uylangan yigitga tepibdi, orada yana xotin olibdi, yana borib yarashibdi, bitta bola tug'ibdi, yana ikkinchisini tug'ibdi. Uni qisqa qilib gapirdik. O'zini aqli yetmaganiga o'zidan kattalar ham ahmoq ekan. Endi Mehrujonga kelsak, dodasini aytgani bo'lsin, Xudoya baxtini topsin. Shu. Qo'shilmay ilojim yo'q. Albatta, har bir taqdirlar o'zgacha, lekin nima bo'lgan taqdirda ham har bir taqdirning o'z egasi bor. Mehrini ham o'ziga yarasha o'zini egalari bor, a? Keladigan, so'raydigan insonlari bor. Va albatta, Azizaxonni hozir ko'raylik-chi, qani nima bo'ldi ekan? Keling, Bahromjon. Azizaxon shosh turgan ekanlar, ketib qopti. Raqamini olib gaplashib ko'ramiz. Ha, yaxshi. Bo'ladi. Natija chiqadi degan umiddamiz. Ha, javobni aytasiz bizga. Sağ bo'ling. Sizga ham ilohim yolg'izligingizga chek qo'yilsin-u. Baxtingiz toping uka jonim. Sağ bo'ling. Rahmat. Sizlarga ham katta rahmat. Ishlaringizga rivoj. Sağ bo'ling. Yor-yor dasturida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba va seshanba kunlari soat 10:00 da shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat bilan Zo'r TV telekanali binosiga kelishingizni so'raymiz. Ha, aytgancha, har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Demak, savdo pishdimi yoki yo'qmi, tez kunlar ichida bilib olishimiz mumkin. Ayting, hoji otalar, hoji onalar, ilohim, 601-chi to'yimizga yana 602-chi to'y bo'lib, tez kunlar ichida yana bir xabarni, xush xabarni eshitaylik. Demak, biz ko'pga emas, ertangi didor qadar omon bo'ling deb qolamiz. Muhimi, atrofingizdagi mehrli, muhabbatli insonlarni hech qachon nazaringizdan chetda qoldirmang. Didorlashguncha.